Namanganda Yangi yil shukuhi qanday? Afsonalar vodiysi timsolida ko'rsatamiz. Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq orzu kabi yog'ayotgan qor. Ushbu rolik orqali Yangi yil atmosferasini his qildingizmi? Izohlarda fikringizni yozib qoldiring va bu videoni yaqinlaringizga ulashib qo'ying. Yangi yil baxtli kunlarning davomi.